Hammaga yana bir bor assalomu alaykum. Bugun juma ayyomlaringiz hammaga muborak. Ajoyib bir yaxshi kunimiz. Va shu kunimiz bugun biz eslangda bo'lsa 2 kun oldin 10 trakni ko'prog'i 700 mingdan aksiya qildik yangi yilgacha. Va ko'p telefonlar bo'ldi, ko'p SMSlar keldi bizga, kommentariyalar. Donani ham tushirsak bo'ladimi hoji aka deyishdi. Mayli, shunga ham qarab, sizlarning ko'ngillarga qarab tushiramiz. Mana oldingi narximiz mana donaga 1 million edi. Biz buni bugundan boshlab 7 noyabr 2025 yil, bu уже tarixga o'tdi bu narx. Keyingi narximiz bu 900 ming qilmoqchi edik. Yana maslahat turish, buni ham olib tashlayapmiz, bu narxni ham. Buni ham olib tashlab, hamma sizlar mijozlar uchun, bizni hurmatli подписка chi. Va bugundan boshlab yangi narximiz xohlagan rakillaringga mana 850 mingdan narx berib, bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Manzil o'sha 3-yo'lagimiz Bektepa, mana yengil mashina стоянка si, chap tomonda Abzagi, o'ng qo'lda Urzar kelish katta бетонка yo'li. Hammadan kutib qolamiz. Tabriklayman.